Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetülül muttakin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amanu, in tattakullaha yec'al lekum furqanan ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yagfir lekum vallahu zul fadlil azim. Ey müminler, eğer Allah'tan korksanızlar, sizler için hak bilen nahakını ajratadigan hidayet ata kılır. Ve yamanlı günahlarınızı uçurup, sizlerine mağfiret kılır. Allah uluğ fazlı merhamet sahibidir. Her bitti adam, özü, nime aku, nime kara yaxşı biladi. Nime yaxşıyı, nime yaman biladi. Şimdi de öyleydi özü hakkıda. Hamma o'zi oq qoroni bilaman, yaxshi yomonni ajrataman deydi. Haqiqatan ham shundaymi? Quyida o'qilgan oyat karimaga quloq soladigan bo'lsak, hamma ham bilavermas ekan. Ya'ni hamma o'zi to'g'ri deb bilgan ishi to'g'ri bo'lmas ekan. Hamma noto'g'ri, xato degan narsasi xato bo'lmas ekan. To'g'ri nima? Alloh nimani to'g'ri desa, shu to'g'ri. Noto'g'ri nima? Alloh nimani noto'g'ri desa, shu narsa noto'g'ri. Alloh taolo aytayaptiki, ey iman keltirganlar, agar Allah'tan korksangizlar, sizler için hak bilen nahakını ajratadigan hidayetini ata kılır. Demek Allah Ta'ala hidayet berse, yine insan kaysanasa haqu, kaysanasa nahak farkıya boradı. Allah tomonidan hidayet olganlar gene nima haqu, nima nahak bunu yaxshi biladi. Ve men yu'min billahi yahdi qalba. Kim Allohga iymon keltirsa, u zot uning qalbini to'g'ri yo'lga hidoyat qilur. Alloh hidoyat qilsa, ina inson to'g'ri yo'lda bo'ladi. Va man yatavakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga yetarlik. Bugungi suhbatimizning mavzusi g'am tashvish, istirob, qalbni xotirjam bo'lmasligi, qalqib turishligi. Ya'ni shunday bir dardki, yer yuzida yashayotgan odamlarda 100tadan 10tasida mana shu kasal albatta bor. Ehtimol ko'prog'ida bor. Lekin shu kasalga chalinganligini bilmaydi, tabibga borib tashxis qilib shunaqa kasali borligini aniqlashlikka vaqti yoki fahmi yetmaydi. Insonlarning qalbidagi vahima, qo'rquv, xavotir. Har xil gaplarni, har xil xabarlarni eshitgan paytda qalbini istirobga tushishligi. Xotirjam, sakinatli bo'lmasligi. Alloh xolam bu dard 10% emas, undan ko'proq odamda bo'lsa kerak. Qur'oni Karim va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnat saniyalarida mana shu kasalni sabablari hamda uni hal qilishlikni yo'llari ko'rsatilgan. Hozirgi kunda yashayotgan odamlarni mana aytib o'tdik, juda ko'pchiligi mana shu qalbidagi qo'rquv, xavotir, g'am, qayg'u tufayli o'zini yelkasidagi vojiblarni bajara olmayotganligini, hayotdan umidsizlikka tushayotganligi, hayotidan tushkunlikka tushib ketayotganligini ko'ramiz. Buni sababi nima? Bu xoh dunyosi to'lib toshgan odam bo'lsin, xoh bir faqir odam bo'lsin, farqi yo'q. Mana shu xavotir, bu yerda aytgan qalqishlik juda ko'pchiligimizning qalbimizda bor. Va xususan bu qalqishda yana ziyoda bo'ladi qachon? Bizi ko'nglimizga yoqmaydigan bir xabarni eshitib qolsak. Yo bir qandaydir mish-mish gapni eshitgan paytda boyagi qo'rquv yana ham ziyoda bo'lib ketadi. Va bu narsa insonni hayotini xarobga aylantiradi. Hayotidan bir shirinlikni ketkizadi. Hozirgi zamonaviy bir tadqiqotlarga qaraganda mana yer yuzida odamlarni yashayotganlarning 10% mana shu qalqishlik kasaliga. Xavotir degan kasalga, stress deymiz endi biz tilda. Ana, soddaroq qilsak, shu stressga chaliqqan odamlar. Stress nima? Doim bir asabi tarang. Bitta gap gapirsang kam, ikkita gapirsang ko'p. Bir yarimta gap yo'q. Meni tinch qo'y. Hatto o'zini bolachaqasini ozgina shovqinini, erkalashini ko'tara olmaydi. Meni tinch qo'y. Meni tinch qo'y. Har yili yer yuzida yashayotgan odamlar ichidan 80 mingga yaqini bo'lishi statistika ekan. O'zini osib o'ldirar ekan. O'zini o'zi o'ldirar ekanki, hayotdan to'yganligidan, umidsizlikka tushganligidan, hayotda umidi qolmaganligidan. Shayton shunday bir lainki
insonni mana shu noumid qilishlikka haris bo'laveradi. Amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallohu vajhadan so'rashdi. Man ashaddu jundillah. Allohning askarlarining ichidagi eng shiddatlisi, quvvatlisi qaysi? Ali roziyallohu javob berib, tog' dedi. So'ngra aytdiki, tog'ni temir kesadi dedi. Demek temir kuchli qo'shin. Endi temirda o't eritadi. Demek o't kuchli. O'tni suv o'chiradi. Demek suv kuchli. Suvni bulut ko'taradi. Demek bulut kuchli. Bulutni shamol haydaydi. Demek shamol kuchli. Endi shamol inson shamolni o'zini foydasiga burib ishlatadi. Yelkanli kemalar bilan kemalarni haydatadi, demak inson kuchli. Endi insonni uyqu yengadi. Uyqu kuchli. Uyquni nima ketkazadi? G'am, qayg'u, tashvish. Demak, Alloh taolaning eng kuchli qo'shini bu g'am, qayg'u, tashvish bo'ldi. Zamonamizda keng tarqagan mana shu istirob, xavfu xatar, qalqishlikni sabablari quyidagilar. Birinchidan, soddaroq qilib aytsak, qachon qalbimiz xotirjam, asabimiz tarang bo'lmay, birovni ko'rganda bir xuluq shuvoli bilan kutib olamiz. Qachon? Nima sababdan mana shu narsalar paydo bo'ladi odamlarning hayotida? Albatta, bu narsa, boyagi stress degan narsa, iymonli odamlarda kamroq uchraydi, iymonsizlardan ko'ra. Ha, Allohdan deb qo'yadi, shu bilan ketaveradi. Mana shu qalqishlik, istirob, g'am, tashvishdir birinchi sabab. Aslazu billah, "Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas. Albatta uning uchun tang, baxtsiz hayot bo'lar va biz uni qiyomat kunida ko'r holda tiriltiramiz. Birinchi sabab insonda qalbi taskin topib, xotirjam yashamasligini birinchi sababi iymondan yuz o'girganligi. Alloh taolo aytayapti, meni zikrimdan yuz o'girsa, meni ulug'lashlikdan uzoq bo'lsa, uni hayoti tang, baxtsiz bo'ladi deb aytayapti. Qarang, uni kambag'al oladi, kasal oladi demayapti. Allohdan yuz o'girgan odamni hayoti hech qachon shirin bo'lmaydi. Chunki insonni baxtsiz qiladigan birinchi narsa kufr. Baxtsiz qiladigan birinchi narsa Allohning zikridan uzoq bo'lishligi. Ikkinchidan, insonni qalbini mana shunday istirob bilan turishligi gunohlarni ko'p qilishligi. Bu hadis Oysha roziyallohu anhadan rivoyat qilinadi. Imom Ahmad sahihlarda keltirgan. Qala Nabiy sallallohu alayhi vasallam: "Iza kasrat zunubul abdi ولم يكن له ما يكفرها من العمل ابتلاه الله عز وجل بالحزن بل بالحزن ليكفرها عنه" İmam Ahmad rivoyat. Qarang. Agar bir bandaning gunohlari ko'paysa va mana shu gunohlarini kafforat qiladigan boshqa savobli amallari bo'lmasa, Alloh taolo bu bandani g'am qayg'u bilan balolab qo'yadi. Gunohlaridan tozalanmoqligi uchun. Tushunalimi? Agar bir bandaning gunohlari ko'paysa va mana shu gunohlarini kafforat qiladigan boshqa savobli amallari bo'lmasa, Alloh taolo bu bandani g'am qayg'u bilan balolab qo'yadi. Gunohlaridan tozalanmoqligi uchun. Demak, mana shu g'amga kirayotganligi mo'minda o'zi Allohning marhamati bo'lyapti. Chunki tavba qilayotdi, gunohlari kafforat bo'lishi uchun, namoz o'qmayotdi, yuvilishligi uchun, sadaqa qilmayotdi, ibodat qilmayotdi. Gunoh ko'payib ketdi, Alloh taolo nima balodi berib qo'yar ekan? G'am, qayg'u, tashvish. Pul yo'qligida o'zi bir g'am edi. Shart to'satdan kelib qoldi. Yana o'shuncha g'am nima bo'ldi? Yo'g'ida ham g'am edi. Keluvdi ham nima bo'ldi? G'am bo'ldi. Siz bilan biz yelkamizda g'am tashvish ozroq bo'lishi uchun birodarlar, savob amallarni ko'proq qilaylikki, qilgan xatolarimizni yuvib tursin, bizni g'am tashvish bilan Alloh taolo balolashlikka hojat qolmasin. Shuning uchun haqiqatan qarasiz, namoz o'qiydigan, masjidga keladigan, Allohning zikrida qatnashadigan kishilarni qarasangiz, g'am tashvishi shu ishni qilmayotganlarnikidan ko'ra chandon-chandon oz bo'ladi.
Allah'dan da koyan. Bitti maruzanı eşlerdi de kalbi yumuşak, bir hafta ezip durgen ilkesine. Gamını mı oladı? Doğru etti de onlar. Hakikaten şunu kadiydi. İnsanlı daim kalbini ıstırapka çütürüştüğüne, yine bir tesebbü, insanlı kalbi imandan boşluğu. Hem de kazayı kadarge bugün itikadın üstlüğü. Yani ma şa'allahu kana ve ma lem yeşa. Allah nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi, nimani xohlamagan esa bo'lmadi degan e'tiqodda mustahkam odam bir ish bo'lgandan keyin har qancha musibatli bo'lsin, har qancha bir og'ir bo'lsa nima deydi? Demak Alloh shuni xohlagan ekan. Mana bu bo'ldi deydi. Endi biz rozi bo'lsak ajr olamiz, gunohlarimiz yuviladi, undan kattaroq Alloh taolo mukofot beradi deydi. Endi qazo qadarga iymoni yo'q odamchi. Va, o'shunda mana qilganimda mana bo'lardi. O'shunda shunday qilib qo'ymaganimda mana bo'lmas edi. Insonning qalbi nimaga bir ishda qalqib turadi? Nimaga g'am tashvish bilan yashaydi? Shuni sabablarini ko'ryapmiz. Uchta sababni aytdik. Allohni zikridan uzoq bo'lganligi, gunohlarning ko'pligi hamda Allohga bo'lgan iymoni, qazo qadarga bo'lgan iymonni zaif bo'lgan odamlar qalbi doim istirofda qalqib turishlikda bo'ladi. Insonni mana shu tang holatga tushiradigan sabablarning yana bittasi iqtisodiy holati. Pul yo'q. Ish yo'q. Qilay deb chiqadi ko'chaga o'g'il bola, ish topa olmayapti. Yoki ishlasa pulini berishmayapti. O'sha ishni qilguncha birodan qarz olgan, endi ishlab uzay desa ish bo'lmayapti, qarzi ko'p. Insonni yana ko'nglini cho'ktiradigan, qalbini qalqitib qo'yadigan, qalbini istirobga tushirib qo'yadigan, vahimaga solib qo'yadigan narsa nima bo'ldi? Qarz. Buni yechimi nima? Buni yechimi nima? Biz mana shu qarzni uzishlik uchun pul topgani chiqib mehnat qilamiz jasadimiz bilan. Sabablarni qoyim qilamiz-u va mana shu qarzni uzadigan zotdan g'ofil qolib qolamiz. Olti rez borsa mancha qolar ekan, mancha qarzni uzib boraman. Menday qilsa menday bo'lar ekan. Yo'q, taqsir. To'xtab tur. To'xtab tur. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kunlarida birida masjidga kirganlarida ansorlardan bo'lgan Abu Umoma ismli bir sahoba nohatta bir tushkunlikka tushgan holda o'tirardi. Payg'ambarimiz: "Ey Abu Umoma, sizga nima bo'ldi?" deb so'radi. "Ya Rasululloh, g'amlar ko'p, qarzlar ko'p. Mana shu narsalar meni qiynab qo'ydi" dedi. Dardini kimga aytayapti? Abu Umomaga otasidan ham, onasidan ham, hatto o'ziga o'zi mehribon bo'lgandan ham mehribonroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytayapti. Agar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men deb to'shab berib qo'yganida payg'ambarimiz bu qilgan yaxshiligi faqat Abu Umoma bilan cheklanardi. To'g'rimi? Lekin payg'ambarimiz shunday bir tavsiyani aytdilarki, o'zidan keyin keladigan, mana shu Abu Umomadan keladigan hamma ummatga, keyin keladigan hamma ummatlarga payg'ambarimiz ko'rsatmani berib qo'ydi. Ey Abu Umoma, afala uallimuka kalaman idza qultahu azhaballohu hammaka va qada anka daynaka. Ey Abu Umoma, sizga shunday bir so'zlarni o'rgataymi? Agar shu so'zlarni aytadigan bo'lsangiz, Alloh g'amlaringizni ketkizadi, qarzlaringizni uzadi, ado qiladi dedi. Ya'ni quruq kalima birodarlar. Voy, pul ketmaydi bunga. Bunga aborot kerak emas. Alohida vaqt ajratishlik kerak emas. Rasulullohga Alloh taolaning rahmati bo'lsin. Shunday bir duo o'rgataymi? Shu duoni o'qisangiz, g'amam ketadi. Har qancha katta bo'lmasin, Alloh taolo uchun hech narsa emas sizning g'amingiz. Va qarzingiz har qancha katta bo'lmasin, Alloh uchun hech narsa emas. Faqat ixlos bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib ochishlik kerak bu duoni. Har rostlar o'rgating dedi. Payg'ambarimiz nima o'rgatyapti? Shuni kalimani o'rgataymi? Agar shuni aytsangiz, Alloh hamma yo'g'ingizni hal qilib beradi. Allohga rahmat bo'lsin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Hay Rasululloh o'rgating dedi. Uzot sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Qul ida asbahta va ida amsayta." Tong yottirsangiz yoki kech kirgizsangiz, ya'ni ikki mahal, ertalab va kechki payt. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati ad-dayni va qahri ar-rijal. Faqat iymon bilan
e'tiqod bilan ijobat bo'lishiga ishonib turib, Parvardigora, men sendan g'am va qayg'udan panoh tilayman. Ojizlik va yalqovlikdan panoh tilayman. Qo'rqoqlik va baxillikdan panoh tilayman. Qarzlarga yengilib qolishlikdan va kishilarning qahriga qolishlikdan panoh tilayman. 8 ta narsa. G'am qayg'udan, ojizlik va yalqovlikdan, qo'rqoqlik va baxillikdan, qarzga yengilib qolishlikdan va odamlarda qahriga qolib ketishlikdan. Abu Umoma aytadi, Allohga qasam deydi. Shu duoni davomiy aytdim, Alloh g'amlarimni ham ketkizdi, qarzlarimni ham uzdi deydi. Biz ham bugun aytamiz asrgacha. Esimizga tushganini aytib qo'yamiz. Keyin 10 kun aytamiz, 15 kun aytamiz. U yoq bu yerda qarasa hech bir o'zgarish yo'q-da. Endi u sahobalar boshqacha aytgan ekanda. Demak, ularda ular boshqacha aytgan. Ularda ishonchi payg'ambarimizning so'ziga bo'lgan ishonchi bizgidan farqi bo'lgan ekan demak. Aytinglar-chi, mana shu duoni yodlab qo'yib aytishlikka mashada o'tirganlardan kim ojiz bo'ladi? Yodlab qo'yganimiz esimizdan chiqib qoladi. Ikki mahalla ekan. Inson g'am va qayg'uga kiradi. Ulamolar aytadi, g'am kelajak haqida bo'ladi, qayg'u o'tib ketgan ishlarga bo'ladi. Qaytarib aytaman, g'am hali bo'lmagan ish haqida o'ylab turib g'amga kiradi inson. Qayg'uchi bo'lib o'tib ketgan. Qarang, ikkalasi ham yo'q hozir kunda. G'am kelajak haqidami, kelajak kelgani yo'q hali, u yo'q. Endi qayg'u nimaga? O'tmishga. U ham yo'q. Qayerga ketdi? G'ayb dunyosiga ketdi. Insonni doimiy qalbini tang qilib turadigan, istirobga, qo'rquvga, xavotirga solib turadigan sabablardan yana bittasi Alloh taoloning hidoyatidan hamda uning ibodatida istiqomatdan uzoq bo'lishdir. Insonlar ana shu o'zini hayotda qiynayotgan muammolarini hal qilishlik uchun mehnatda harakatni qilishadi, lekin o'sha mushkulalarni bergan va shu mushkulalarni ketkazadigan zotdan g'ofil qolishadi. Juma paytida klientlar keladi, "Alimo, nima deydi, qo'shnimga yotganim men jinni savdo qolaman" deydi. Sizni g'amingizni, qayg'ingizni ketkazadigan zot u zotni rozi qiladigan ishni qiling, o'zi biladi qanaqa qilib hal qilib berishini. Va ishonaring, siz uchun yozilgan narsa adashib birovga borib qolmaydi. Bu iymonimiz bizi. Inson iymon halovatini qachon totadi? Inson iymon halovatini qachon totadi? Sen uchun yozilgan narsa adashib boshqaga ketib qolmaydi. Boshqalarga yozilgan narsa adashib senga kelib qolmaydi. Shuni tushunmaguningcha birodar, iymoning komil bo'lmaydi. Xotirjam bo'ling, rizqingiz bormi? Yashaysiz. Xotirjam bo'ling, rizqingiz bormi? Ayrilmaysiz. Endi xotirjam bo'ling, hamyoqda 5 qilib qo'yganingizda shunda yo'qib qoladi. Kim xohlagan edi uni? Alloh subhanahu va taolo xohlagan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man ja'alal hamma hamman wahida va huwa hammul ma'ad kafahu sa'ira humumihi." Bu hadis Ibn Majohning sahihlarida keltirilgan Ibn Mas'uddan. G'ami yo'q odamda o'zi yo'q. Bu aqli yo'q odamda ham bo'lmaydi. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim hamma g'amini bitta g'amga almashtirib olsa, oxirat g'amidir. Alloh boshqa hamma g'amlarini o'zining zimmasiga oladi, kifoya qiladi. Qaytaramiz. Hamma g'amni yig'ishtirib tashab, oxiratda g'amini birinchi o'ringa qo'ying. Alloh taolo boshqa hamma g'amingizni o'zining zimmasiga oladi. Yo ishonmaymizmi birodarlar payg'ambarimizga? Abu Umoma roziyallohu anhu ikki marta aytib qo'ydi shu duoni. Bilmayman, bir oyatdimi, bir yil aytdimi? Hamma g'ami ketdi, hamma qarzi uzildi. Ha, nimaga biz ishonmaymiz? Ko'chaga chiqsa, ko'chada ko'ngil yoqmaydigan ishlar. Tijoratiga tushsa, tijoratda bir ko'ngil deb bo'lmayapti. Uyiga kelsa, uydagi muammolar zo'r emas. Odam otilib ketadi, birodarlar, iloji yo'q. U inson doim ruhi napraženiyada, stressda yasha olmaydi. O'shunchun osib qo'yapti 80 mingta odam yiliga yer yuzida. Endi iymonli odamchi. Ibn Qayyum rahimahulloh shunday deydi. Insonni to'rtta narsa halok qiladi. G'am, qayg'u, ochlik va uyqusizlik. Endi ochlik bilan uyqusizlik yo'q. Siz bilan biz uyqumiz ham joyida, qonimiz ham to'q, ikki ob joyida. Lekin siz bilan bizni qalbimiz, ruhimizni nima yozib qo'yapti? G'am,
va tashvish. Siqilish. Mana shu siqilishlik siz bilan bizda bo'lmasligi uchun. Shu asarlarimiz tarang bo'lmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Birinchidan. Alloh taoloning qazo qadariga bo'lgan iymonimiz to'liq bo'lsin. Bilaylik, inson o'zi uchun yozilgan narsa boshqa birovga adashib ketmaydi. Boshqa birovlarga yozilgan narsa adashib bunga kelib qolmaydi. Bu qazoi qadar. Iymon keltirgan odam xotirjam bo'lish kerak. Ikkinchidan, Alloh subhanahu va taoloning tasbihida, tahlilida bo'lishni kerak bo'ladi. Inson Robbisidan rozi bo'lishni kerak. Rozi bo'lsangiz ham shu bo'ldi. Norozi bo'lsangiz ham bo'ldi. Sizni rozi bo'lishingiz bo'lmasligi hech narsani o'zgartirmaydi, o'tdi ketdi. Endi norozi bo'lsangiz gunohkor bo'lasiz, g'amingiz ustiga g'am tushadi, siqilasiz. Rozi bo'lsangiz, Alloh taolo mukofot beradi va yo'qotgan narsangizdan kattarog'ini beradi. Agar nima qilsangiz, rozi bo'lsangiz. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkada turgan paytida majnun deyishdi, mushriklar, kazzob deyishdi, kohin deyishdi, sehrgar deyishdi, xolaganini deyishdi. Payg'ambarimizning yuragi siqilardi bundan, yuragi ezilardi. Alloh taolo nima deyapti, diqqat qilinglar. Birodarlar, siz haqingizda xohlagan gapini gapirsin. Sizni ustingizda xohlagan ishini qilaman desin. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytayapti. Shak shubhasiz biz ular sizni masxara qilib aytayotgan so'zlaridan dilingiz siqilishini bilurmiz. Bandalarim dililari siqilayotganini men bilaman, deyapti. Muhammad alayhisalom haqida shunaqa gap gapirilgan. Muhammad alayhisalom, bularni gapirayotgan gapidan, qilayotgan ishidan sizni dilingiz siqilayotganligini men bilaman, deyapti. Endi nima qiling, deyapti. Xuddi shularga o'xshab borib gap qaytaring, ularga shu o'zlariga yarasha ish qiling yoki shu fe'liga yarasha fe'l qiling dedimi? Nima deyapti? Voy parvo qilmang, deyapti. Oyat davomini o'qiymiz. Shak shubhasiz biz sizni ular masxara qilib aytayotgan so'zlarini eshitib, siqilayotganligingizni bilamiz biz, deyapti. Bas siz Parvardigoringizga hamda aytish bilan u zotni sheriklardan poklang va sajda qiluvchilardan bo'ling. Parvo qilmang, deyapti. Siz tasbih ayting, sajda qiling, o'lim soati kelguncha ibodatda bo'ling. Ishingiz bo'lmasin ular bilan. Va'bud robbaka hatta yatiyakal yaqin. O'lim soati kelguncha, haqiqat soati kelguncha ibodat bilan shug'ullaning. Bularga parvo qilmang dedi. Nima bo'ldi oqibati? Payg'ambarimizni jinn degan, majnun degan, kazzob deganlar payg'ambarimizni oldiga kelib turib, kechirib qo'ying deb turishdimi Makka fathida? Iymonga kelishdimi? Payg'ambarda o'g'il farzandi yo'q, bu abtar deyishganlar. Ular xor bo'lib o'lib ketdi. Ularning bolalari payg'ambarimizni o'zlarining otalaridan ko'proq yaxshi ko'rmadimi? Alloh aytayapti, ularni gapirayotgan gaplaridan yuragi siqilayotganligini biz bilib turibmiz. Lekin parvo qilmang. Tasbih ayting, sajda qiling, Allohning qulchiligini qiling, bu yog'ini bizga qo'yib bering, deyapti. Endi nima bo'larkin? Allohning aytgani bo'ladi. Agar siz o'ylab, fikr qilib, shuni hal qilishlikka harakat qilib, bir ta'sir o'tkaza olasangiz, mana fikr qiling. Endi sizni qo'lingizdan, ixtiyoringizdan tashqari bo'lgan narsaga mana kallangiz ovora qilmang. Bari Alloh aytgani bo'ladi, hech narsa qila olmaysiz. Mana endi 3ta mana shu bilan bizni qalqishdan, istirobdan chiqaradigan narsalarni gapirdik. Birinchisi, qazoi qadarga iymon bo'lsin. Ikkinchisi, Alloh taolodan rizo bo'lsin. Uchinchisi, tasbih tahlil bo'lsin. Ibodatni avvora bo'lavering-da, boshqa hammiz Allohning zimmasiga. To'rtinchisi, musohabatul ahyor minan nas. Odamlarni orasidan yaxshilar bilan ko'p suhbatda o'tirish kerak. Ona kelyapti, qo'y deydi, hoki yuyimiz siqadi, yana kerakmas gaplar gapirib qo'y. Palonchi kelib, yur, bilan gaplashib o'tiramiz, maza qilasan. Nimaga birinchi odamni suhbatidan qochyapsan? Nimaga ikkinchisiga intilyapsan? Chunki bu qalbingni eziyapti. Shuning odamlar borda vahimani gapirib, sizni ichingizni ezib, maza qiladiganlar bormi degiz keladi. Faqat yomon xabar olib yuradi. Alloh aytadi: "Wasbir nafsaka ma'allazina yad'una robbahum bil-ghadati wal-ashiyyi yuriduna wajha." Siz o'zingizni, ya'ni Muhammad alayhisalomga kimlarni o'ziga do'st tushligini o'rgatyapti. Siz o'zingizni ertayu kech Parvardigorlarining yuzini, roziligini istab, unga iltijo qiladigan zotlar bilan birga tuting. Ya'ni yaxshi odamlar bilan birga bo'ling
ve kimden uzak bo'ling. Ko'zlaringiz hayotda dunyo ziynatlarini ko'zlab, ulardan o'tib o'zga ahli dunyolarga boqmasin. Va biz qalbini bizni zikr qilishdan g'ofi qilib qo'ygan, havoyi nafsiga ergashgan va qilar ishi isrofgarchilik bo'lgan kimsalarga itoat etmang. Odamlar ikki xil bo'ladi deyapti Alloh taolo. Ertaga kech Allohning roziligini g'ami bilan yurganlar bor. Hamda dunyoda qiladigan ishi isrofgarchilik bo'lganlar bor. Mo ikkinchi odamlarga qaramang, birinchilar bilan birga bo'ling deydi. Mana shunday bir solih insonlar bilan o'tirsangiz, boshingizga kelgan musibat har qancha katta bo'lmasin, bu vaqtinchaligini eslatishadi. Har qancha qiyin ahvolga tushmang, Alloh bir kun chiqarishini eslatishadi. Har qancha dardingiz katta bo'lmasin, Ayub alayhissalomning dardichalik emas deb qalbingizga taskin beradi. Ularni Alloh qanday najotga chiqargani eslatadi, qalbingiz taskin topadi. Endi bo'yiga tekkandek ikkinchi toifa odamlar bilan bo'lsangiz, hayotingiz har qancha zo'r bo'lmasin, ularni o'lchovi bilan yuradigan bo'lsangiz, norozi bo'lavorasiz hayotingizdan. O'zi zo'r yurish-turishingiz, turmushingiz. Lekin dunyoda qo'ygan odamlarga ulpa topib qolsangiz, yetolmaysiz ularga ishonavering. Mana mashinani olib endi xursand bo'lib turdingiz, undan keyingisini oldinglar. Endi uni ham olish kerak endi. Biz o'zimizni, hayotimizni o'zimiz achiq qilamiz birodalar, ulpa tanlayotib turib. Boyagi duo. Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan va a'udhu bika minal ajzi wal kasal va a'udhu bika minal jubni wal bukhl va a'udhu bika min ghalabati dani va qahri rijal. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Ibn Mas'uddan Imom Ahmad keltirgan hadis, sahih hadis. Ma asaba ahadan qat hammun wala hazanun faqol. Agar qaysi bir odamga g'ammidi, qayg'umidi yetsa, shunday desin. Allohumma inni abduk va ibnu abdika va ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiyya hukmuk adlun fiyya qazauk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi va nura sadri va jala huzni va dihaba hammi illa adhaba Allohu hammahu va huznahu va abdalahu makanan farah. Agar bir kishiga g'am va qayg'u yetsa, u shunday desin. Payg'ambarimiz buyuryapti. Parvardigoro, albatta men sening bandangman. Qulingning o'g'li, cho'ringning o'g'liman. Peshonam sening qo'lingda. Mening ustimda sening hukming o'tkuvchidir. Mening ustimda qazoing odildir. Sening har bir isming bilan o'zingni o'zing nomlagan yoki mahluqotlardan biriga o'zing o'rgatgan yoki o'z kitobingda tushirgan yoki o'zing huzuringda g'ayb ilmida olib qo'ygan ismlaring bilan Qur'onni qalbimning bahori, ko'ksimning nuri qilishingni, g'amim va qayg'ularimni ketkazuvchi qilishingni so'rayman desa, Alloh uning g'am qayg'ularini ketkazib, xursandchilikka almashtirib qo'yadi. Ikkita duo. İkide dua. Mana şu dualarda yodlar. Bir madde ertalab, bir madde keçibat ayet koyana. Kimimiz acizli kılamız? Eğer şu dualarda, şu tavsiyelerde körsatmalarda eşkenden keynem, yine sıkılıp, yine boğulup hayatta yaşayken olsak, biz ümmeti Muhammed buluşuk ilahi bulma yapız mekan. Pul deme yaptı. Vakt deme yaptı. Ümrini sarkıl deme yaptı. Şu duada işenip ayet koy. Hama gamini men kötüremen de yaptı. Meni rozi qilishing g'amini yelkangga olgin, boshqa g'amingni o'zim kifoya qilaman deyapti. Ishona olmaymizmi? Sahobalardan buni eshitganlar, ya Rasululloh, buni o'rganib qo'yaylikmi deganida, ha, buni eshitgan har bir kishiga o'rganib qo'yishlik vojib bo'ladi dedi. Demak, zamonimizda keng yozilgan, yoyilib ketgan mana shu torlik, asab torligi, qalb torligi, stress, nervniligimiz ketishini xolasak, g'am tashvishlarimizni ko'tarilib, qarzlarimizni ketishligini xohlasak, nima qilaylik ekan? Ko'proq ishlaylik ekan. Nima? Namozni qo'yib qo'yib yana bir rest qilaylik ekan o'sha restni? Yoki xoram bo'lsa ham, shu apkarmasdan sotaylik ekanmi? Birodalar, g'amni biz hal qilmaymiz. G'amni Alloh hal qiladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi tavfiq bersin. O'zi tavfiq bermasa, bizni qo'limizdan hech narsa kelmaydi. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته